Mana 100 minglik akkauntimizni ichiga ham kirib oldik. Bu akkauntda obzori qilamiz. O'zim akkauntlarimdan biri. Bu akkauntda deyarli hech narsa yo'q desam bo'ladi. Faqat RPga donat qilingan. Kolleksiyasini ko'rsatib o'tay videoda. Kolleksiyasi 34. Kolleksiyasi 34. Mana kolleksiyasi 34. Faqat RPga donat qilib kelayotgan akkauntlardan biri bu ham. Shu RPdagi kiyimlar, RPdagi mifik kiyimlar, oddiy kiyimlar, shlemlar ham shu RPdan. Misolda RPning shlemlari, kaska bosh kiyimlardan RPniki. RPniki shunaqa mana uni ham ikkitalik kelganda olganman mana uni ham. Ikkitalik kelganda olganman buni ham bu akkauntga. Ochkilarga kelsak, ochkilar ham oddiycha, ya'ni donatorskiy emas. O'rtacha 100 ming akkauntga shu arziydi. Tepa setlarimizdan shu sumkalarga kelsak, RPniki, hammasi RPniki misolda. RPniki keslardan tushgan. Shunaqa gaplar. Kelishlarga o'tsak, orужие kelishlarga o'tsak, DPSlar hammasi RPniki donat qilingan. M24 premium kesdagi olingan. Oddiy moshinalarga kelsak, moshinalar ham donatorskiy emas, mana oddiy moshinalardan. Endi bu akkaunt endi bu narsa RPga donat qilinadigan akkauntdir. Bu yerga ketamiz. Mana oddiy hammasi RPnikidan olingan narsalar. Emotsiyalar ham donatorskiy emotsiyalar emas, oddiy emotsiyalar. Shunaqa gaplar. Bu 100 minglik akkaunt shu. Endi 250 minglik akkauntda obzorga o'tamiz. Ketdik. Endi bu ikkinchi akkauntimiz. O'sha 250 ming 300 mingga arziydi. Yana bilmadim qancha turishini. Ikkinchi akkauntimiz. Bu akkaunt tizimi keladigan bo'lsak, ikkita ultimate bor. Can we start the fight? Ham gapiradi. Nargisni ochmaganman ekan. Bu ultimate ham ko'rgansizlar qanaqaligini. Bu ham o'sha oddiy RPniki bonus pass sovrin yo'lidan olinayotgan kiyimlar bu hammasi. Misol uchun hammasi shundan olinayotgan kiyimlar, narsalari. Shlemlari ham shunaqa. Shlemdagi ham ledniy shlem bor, mifikdagi. Ledniyda mifik bo'lishi. Bosh kiyimlarga kelsak, bosh kiyimlardan ham donatorskiy emas, o'rtacha bu ham. Sochlarga kelsak, sochli mana ko'zoynaklardan ozgina chaqirtmamiz. 250 minglik akkauntga arziydi, bilmadim ko'proqmi, bilmadim. Kommentga yozib ketinglarchi, 250 mingga tortami yoki o'tami. Bilmadim lekin bunda yangi kelgan ultimate sumkasi bor. Life is just a game. Shuna gapirib turadi ultimate. O'zinglar ham bilgansizlar, ko'rgansizlar. Aytgancha boshqa gapga ketdim. Rukzak, past setlar. Shuna gaplar borlar. Endi bu akkauntda orужаlarga kelsak, orужаdan RPniki misol mana Vektor kelgan paytda bu ham kelishadi vashi ledniy vashi kelishadi, bu ham 4 ga chiqarib qo'yganmiz. RPniki shu bitta ikkita kiyim narsalari ochmaganman unchalik yuklama ko'payib ketmasligi uchun. Mana shuning uchun mabodo misol gapirayotganda sal-pal o'zgarib, misol duduqlanib qolayotgan bo'lsa ming bor uzr. Chunki kontent endi boshlaydiku, shuning uchun so'rab qolamiz. Mashinalarga o'tsak, mashinalardan bitta ikkita shu uvozlarga bor. RPdan donat qilib tushirilgan. Sedan kupelarga yo'q, adashmasam bular. Bu bor. Adashmasam. Bu bor mana pensiyaligini olganmiz. Keyin pastdagi bu RPniki bonus pass. Shunaqa gaplar. Let's fight. Akkaunt obzor shu. Kolleksiyasiga qarab, kolleksiyasini ko'rsatmayapman. Kolleksiyasi 41-darajada. Nima gaplar? Kolleksiyasi 41 sharafdan bitta tomosha berayotgan bola olib beradi 1 mingta. Tak.
Shunaqa gaplar bolalar. Kolleksiyasi qirib ledniga start berdi bolalar mana shu videoda. Tushib qolsa ledni. Ketdi. Tushmaydi ledni bilaman. Oddiy narsalar tushib turadi. Ortga endi qiziqishga. Shunaqa gaplar bolalar. Videoga like bosib, obunani bosib esdan chiqmasin. Shunaqa gaplar. Shu oddiy emotsiyalar bor xolos bolalar. Endi 500 ming yo 1 millionga yaqin akkaunt obzorni qilamiz ketdik unga. Yo'q, endi bilmadim. Sizlar nech pulliga baho berasizlar bilmadim. Lekin streamda o'ynalayotgan akkauntlardan biri bu. Streamda o'ynalayotgan akkauntlardan biri. 2 X kastim bor. Frown 2. Yangi kelgan nimalar bor? X kastim. Qaniydi? Mayerda turadi ikkinchisida. Aviam. Xullas aviam bor mana. Cho'tga turadi. 500 mingdan o'tsa kerak bilmadim. Necha berasizlar bilmadim. Kommentga yozib ketinglar. Mana shunaqa gaplar. Bu videoda mana shu aytyapman-ku. 60 yuzidan ikkita qo'yaveramiz. Like bilan obunani bosib, mana shu ko'rayotgan videolaringizga. Shunaqa gaplar bolalar. Bu o'sha boshqa kiyimlar, shunaqa kiyimlar bor. Streamda o'ynalayotgan akkaunt obzorini olib ko'ramiz. Bitta ultimate ochki bor. O'zida videoni to'xtatib ko'raverasizlar bolalar. Unchalik kiyimlarni ochmaganman, hamma kiyimlarni yuklama tushmasligiga. Tepa setlariga kelsak, shu setlar bor. Sumkalarga kelsak, ultimate sumka bor. Hali ko'rsatgan ultimate bor. Narigi akkauntimga mana shu sumkasi o'nga tushgan. Yangi X kastim sumkasi tushgan mana. Mana AUK bilan kelgan ultimate sumkasida tushgan ultimate sumka ryukzak bu. Keyin mana yangi ultimate ryukzak. Bu ham cho'tka ekan, lekin baribir FPS tushirib yuboradi bu. FPSga yomon ta'sir qiladi. Shuning uchun men oddiy Frown'ni kiyib olganman. Frown sumkalarimiz donatorskiy emas, ERP keslardan tushgan sumkalar bular. Pastki setlardan shu narsalar bor. Ko'p qimmatli narsa emas bu, lekin 500 ming yo 1 millionga tortamiz demayman, lekin aruzalarga kelsak, aruzalarda greta qancha? 28 ta aruza bor ekan. 28 ta aruzam bor ekan. Mana yangi kelgan 416 tur. Misolga yaxshi-yaxshilarni to'rga chiqarganman. Shu bonus pastligini qiladi. Keraksiz narsalarni unchalik ochmayman-da, yuklama tushib. Shuning uchun skarib, full endi erkiniki joy yoqtirmayman. AUK mana hozir sumka ko'rsatmas, AUK cho'tka kelganda, bu kelgan paytda full qilib qo'ysam buni ham cho'tka bo'ladi-da. Bu yerda ham full bo'lsa endi bu lekin asosiy material ketib qoladi. Aviamga kelsak, X kastim aviam ham kelichat. Eng yaxshi narsalar kelichat qilib qo'yganmiz. Mana yo'lbarslik 416 mana ultimate kelgan bilan oldim. Bonus pasti narsalari bu o'sha erpiniki Mifik Porsche erpiniki o'sha keraksiz narsalarni unchalik ochmaganman. Mana M762 tur. Ko'p narsalar, kerakli narsalar to'rga chiqarib qo'yganman men. Kerakli narsalar to'rga chiqarib qo'yganman. Emotsiyalar ham anaqa emas, o'rtacha emotsiyalar anaqa emas. Anaqalar. Emotsiyalarga qiziqmaymiz. Mashinalarni ko'rsatmadim, adashmasam. Mashina qolib ketdi. Mashinalardan 3 ta UAZ bor. Mana UAZ ham 1800 ga tushib qolgan. Mana shu UAZda shu kelgan paytda qanaqa kesda kelgani esimdan chiqib qoldi-da. To'g'risi, shu paytda kelganda shu o'yinni yangi boshladim-da. 1800 donat, 60 donat qilib 1800 ga tushirib olganman mana shu UAZda. To'g'risini aytaman, bu qanaqa nimadir kelganda esimdan chiqib qoldi lekin. Kommentga yozib ketinglar bolalar, iltimosga. Dachaga kelsak, 3 ta dacha bor. Sovrin yo'li dacha. O'sha 250 tada olingan hammasi. 250 tanga, omadli tangaga. Erkiniki bonus pastiki. Mana shu
10 sezonda Epsiniki, shunaqa gaplar bor. Hammasi Epiniki. Bonus pass, shnaqalardan kelgan. Ultimate'lardan kelgan birozi. Shunaqa gaplar bor. Boshqa qilib ko'rsak, bundan bu bor. Shunaqa gaplar bor. Ja, qimmatli narsamiz yo'q. Parashyutlarga kelsak, narigi akkauntlarda parashyutni ko'rsatmabman. Ming uzr. Round parashyuti bor. Qolgan parashyutlar shu. Shu parashyutlar, glider, balobatlar. Samolyotlar ko'rsatmayapman narigi akkauntlarda. Samolyotlar ham ko'p emas. Bomba granatalarga kelsak, normal yetarli darajada skin kilchat hammasi. Ko'p narsalari anaqaga chiqqan. Shunaqa gaplar borlar. Endi bolalar, Telegram kanalimizda qilib o'tamiz konkursda. Uni ham videoga qo'shib yuboraman bolalar. Ko'rib o'tinglar Telegram kanalimizga qanday qo'shilishdi, konkursga qanday qatnashishdi. Hammaga rahmat. Videoda ko'rganinglar uchun hozir konkursda ham ko'rib olasizlar qanday qatnashdi. Endi konkurslarga qatnashishni yo'lini o'rgatib qo'yaman bolalar. Telegram kanalimizda, YouTube kanalimiz biosiga o'tasizlar bolalar. Biosida birinchi deb turgan Telegram kanali o'zimizga, hammamiz o'zimizga. Просто tak birinchi kanalda UC lobby konkurslar mana shu kanalda bo'laverasizlar. Ikkinchisi UC xizmatimiz. Shaxsan o'zim UC xizmatiga o'zim qarayman. Admin yo'q. Mana shunga YouTube kanalimiz biosidan shunday o'tasizlar, mana Telegramga avtomatik olib o'tib qo'yadi. Telegram hozir o'qib admin lishkasi qolib ketibdi. Telegramga o'tsin 6 sekund mana. Konkurs ketyapti bolalar. Mini konkurs bu. Bu konkurs tugagandan keyin kattaroq konkurslarga ham start boshlaymiz. Bitta UC bilan cheklanib qolmaymiz. 2 ta, 3 ta akkauntlar xullas qo'yamiz. Xudo xolisa sizlarni rozi qilamiz. Xudo xolisa UC lobby konkurslar mana shu kanalda bo'ladi bolalar. O'tib qo'yinglar. Paddeshkaga ham kelgan ikkinchida turgan kanal UC xizmat kanali. Ana konkursga qo'yilgan kanalda homiy kanali shu-da mana. UC xizmatiga qo'yganmiz. UC xizmatimizning narxlari bolalar. Bir qator ko'rib chiqinglar mana. Shaxsan o'zim UC hisob beraman. Boshqalarning narxi bermaydi bu. O'zim qarayman hammasiga. Yuksaklik paketi, balobatlar kerak bo'lsa behijolat aytaverasizlar. Ishonchli bolalar. UC'ni begona qilmanglar pulni UC'da. Solda bolalar kontentimizni qo'llab-quvvatlanglar. O'tinglar, xarid qilib ko'ringlar. Hatto bir marta 60 UC olib ko'ringlar. Sinovga pulinglar bor bo'lsa 60 UC'mi 30 UC'mi sinovga olib ko'ringlar. Ma'lum bo'lib olsanglar, keyin katta UC'larga o'tishinglar mumkin. Katta UC'lardan uxlatib ketmaymiz. Albatta hamma UC'larda joy-joyida tashlab beramiz. Shaxsan o'zim tashlayman bu UC'da. Admin yo'q. Shunaqa gaplar borlar. Mana shu ko'rayotgan videolarga like bosasizlar, obuna bosasizlar, kommentga omad, yaxshi niyatlar yozib qoldirib. Xullas shu bolalar 60 UC'dan bitta uni ham o'ynaveramiz. YouTube'da o'sha random botida aniqlayman. Mana shunga obuna bosib, like bosib qo'yamiz. Hammaga rahmat. Salomat bo'linglar.